بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين أما بعد Şeriatımızda mankılingen savdalardan yana biri İmam Ahmet, Tirmizi, Nasai ve başkalar rivayet kılgen hadiste Ebu Hureyre radıyallahu anhu aytadılar ki قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيعتين في بيعة نبي صلى الله عليه وسلم bir savdada iki savdanı amalga aşırıştı qaytardılar. İmam Abu Davud rivayet kılgan başka bir lafızda من باع بيعتين في بيعة فله أوكسهما أو الربا degenler. Kim de kim bir savdanın özüde iki savdanı amalga aşırsa onga فله أوكسهما azrağı buladı. Yani şu iki savdanın azrağı buladı. Avir riba yoki riba geçişedi. Demek hadisinin lafzı kimde kim bir savdanın özü de iki savdanı amelge aşırsa onge iki savdanın azrağı buladı ya ki riba buladı. Yani köprağını alaman dese riba buladı. Bu hadisinin manası da ulamalar ihtilaf kılışken. Birinci aytilgan söz, bu hadisinin şarhıda aytilgan birinci söz أن يبيع مثمنا بأحد ثمنين مختلفين bir malını, bir tavarını iki taharxıl narx evaziga satış deyişken. Yani bir kişi kiyimini nakdga 10 somga sataman, nasiyaga bo'lsa 12 somga sataman deb oluvchi ikkala narxdan birini tayin qilmasdan ajrab ketishligi mana shu savdoni nahiy qilingan savdoga tushadi deyishgan. Demak, bitta tovarga ikkita narx aytyapti. Naqd olsang 10 so'm, nasiyaga olsang 12 so'm deyapti. Ikkita narx aytib turib, savdo majlisidan ikkala narxni birini tayin qilmasdan ajrab ketiladigan bo'lsa, hadisda nahiy qilingan savdodan maqsad mana shu deyishgan. İkinci tafsir ise hadisinin tafsirde aytilgan ikinci söz birinci sözge o'xshash mana bu kiyimni naqdga olsang 10 ga sotaman nasiyaga olsang 12 ga deb aytishlikni o'zi mana shu hadisning ostiga daxil bo'ladi agarki ikkalasidan birini tayin qilsa ham deyishadi. Ya'ni tovarni yo naqdga sotish kerak yo nasiyaga sotish kerak ammo boshdan bosh ikkita narx aytib turib naqdga olsang 10 so'm, nasiyaga olsang 12 so'm deyishlik, agarki majlisdan ikkalasidan birini tayin qilsa ham, shu savdoni turiga tushib, shu hadisning ostiga tushib qoladi deyishadi. Uchinchi tafsir, hadisdan maqsad bir bitimda boshqa bitimni shart qilish deyishadi. Uyimni sotaman, shartim hovlingni menga ijaraga berasan. Yoki shartim sen ham uyingni menga sotasan, yoki mashinangni menga sotasan deydi. Demak, uyimni sotaman deb turib, savdo bitimida boshqa bir savdo bitimini yoki ijarani shart qilyapti. Demak, bir bitimda boshqa bitimni shart qilishlik mana shu hadis ostiga tushadi deyishgan. 4-chi tafsir bu hadisdan maqsad ayna savdosi deyishgan. Ayna savdosi. Mashinani 100 mingga nasiyaga sotaman, sharti o'zimga qaytib 80 mingga naqdga sotasiz degan shart bilan sotishlik deyishadi. Demak, mashinamni 100 ming nasiyaga sotaman va qaytib o'zimga naqdga 80 mingga berasiz degan shart bilan sotsa, bir savdoda ikki savdoni amalga oshirishdan qaytarilgan hadisdan maqsad mana shu surat deyishgan. Endi mana shu 4 ta tafsirning qaysi biri to'g'riroq? Har bittasiga alohida to'xtab o'tsak. Birinchi tafsir nima dedik? Mana bu tovarni naqdga 10 so'mga sotaman, kiyimni masalan mana bu kiyimni naqdga 10 so'mga sotaman, nasiyaga bo'lsa 12 so'mga sotaman deb ikkala narxdan birini tayin qilmasdan ajrab ketiladigan bo'lsa, bu man qilingan savdolardan deyishgan. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ushbu hadisni shu tafsir bilan tafsir qilganlar. Ya'ni bu tafsirni aytganlardan biri Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Sufyan ats-Tsauri, Imom Termiziy rahimahulloh o'zining sunanlarida shu hadisni zikr qilib, mana shu surat, ya'ni naqdga olsang faloncha, nasiyaga olsang esa faloncha deb aytishlik, bu bay'atayn fi bay'a kiradi deb aytganlar.
İmam İbn Əbi Şeybə özünün müsannəf kitabında Abdullah ibn Mes'uddan nakıl kıladı ki sofqatani fi sofqatin riba. Bir savdada iki savdanı əmələ gətirişlik bu riba deyib durub nima deyib təfsir qıldılar ortadan an yaqulu ar-raculu in kana bi naqdin fa bi kaza wa in kana bi nasiyatin fa bi kaza. Bu kimin sözü? Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anhunun sözləri. Demək naqdə bolsa falan pulga, nasiyəyə bolsa falan pulga satışlıq deyib təfsir qılan ekanlar. İmam Nesai rahimehullah özünün sünənlərində ve la şartani fi bey'in degen hadisle ötüdük. Şu hadisini şarhını nima deyib şarhlaganlar? Huwa an yaqul abi'uka hadhihi silata ila shahrin bi kaza wa ila shahrayn bi kaza. Mana bu tovarni bir oyga falon narxga, ikki oyga olsang falon narxga sotaman deb aytishlik. Va qala aydan yana İmam Nesai aytgan ekanlarki bey'atani fi bey'ani tafsirida bir savdada iki savdanı amalga oshirishni tafsirida huwa an yaqul abi'uka hadhihi silata bi 100 dirhamin naqdan va bi 200 dirhamin nasiatan. Mana bu tovarni naqdga 100 dirhamga sotaman, nasiyaga bo'lsa 200 dirhamga sotaman deb aytishlik deb tafsir qilganlar. İbrahim an-Nakhai rahimahulloh bir kishi bir narsani naqdga falonga sotaman, nasiyaga bo'lsa falonga sotaman deb aytsa nima bo'ladi deb so'ralganda la ba'sa iza tafarraqa ala ahadihima. Madomki ikkala narxni birini tayin qilib ajratadigan bo'lsa, buni hech qisi yo'q degan ekanlar. Mana bu zikr qilib o'tgan ulamolar nima deyishdi? Bir savdoda ikki savdoni amalga oshirishdan qaytarilishdan maqsad mana shu surat deyishdi. To'g'ri, nima uchun qaytarilyapti bunda? Avvalambor bir savdoda ikki savdo qanday bo'lyapti bu yerda? Ya'ni bu yerda hozir bir savdoda ikki savdo bo'lyapti. Bir tovarni naqdga olsang falonchaga sotaman deyapti bu bir savdo. Nasiyaga olsang falonchaga sotaman deyapti bu ikkinchi savdo deyapti. O'zi bir narsani sotyapti. Demak, bir savdoda ikki savdo jamlanyapti. Va buni tayin qilmasdan ajraladigan bo'lsa narx noaniq bo'lib qoladi. Ya'ni kiyim 10 so'mga sotildimi, 12 so'mga sotildimi? Noaniq bo'lib qoladi. Demak, mana shu suratni haromligini asosiy sababi noaniqlik. Ammo ikkalasidan birini tayin qilsa endi aniq bo'ladi. Nasiyaga 12 ga olaman desa yoki naqdga 10 ga olaman desa, bu endi aniq qilib qo'yapti. Aniq bo'lgandan keyin hech qanday muammo yo'q deyishadi. Tushunarlimi? Lekin bu tafsirni ixtiyor qilmaganlar e'tiroz bildirishgan. Hadisni davomida Abu Davud rahimahulloh rivoyat qilgan rivoyatda falahu awkasuhuma aw ar-riba dedilar. Kimda kim bir savdoda ikki savdoni amalga oshirsa, uning ozi bo'ladi yoki riboga tushadi. Deb uni ozi bo'ladi yoki riboga tushadi degan hadisni oxirini qanday tushunamiz sizlarning tafsiringlar bo'yicha? Degan savol tug'iladi. Ular aytishadiki, kishi bir tovarni olsa-yu, naqdga bo'lsa 10, nasiyaga bo'lsa 12 deb oldi. Ehtimol naqdga olaman deb ketishi mumkin. Naqdga olaman deb ketib pul bo'lmay qolishi mumkin. Naqd pul topmay qolishi mumkin degan, ha nasiyaga olsang 12 degan u deb turib kechiktirishi mumkin. Go'yoki 10 so'mni kechiktirganligi uchun 12 so'm to'lab bergandek bo'lib qoladi. Ribo shunda deyishadi. Yoki nasiyaga olaman degan umidda olib ketib turib, naqd pul topib qolsa olib kelib beradi. Go'yoki o'sha 12 mingni ertaroq berganligi uchun 2 riyoli yonda 2 so'mi yoki 2 riyoli yonda qolayotgandek bo'lyapti. Tushir va tezlat masalasi. Ya'ni 12 so'm masalan bir oyda berishim kerak bo'lgan 12 so'mni hozir beradigan bo'lsam 2 so'midan kechkin hozir 10 qilib beraman degandek bo'lib qoladi. O'sha masalaga o'xshash bo'lib qoladi. Xo'p, endi ikkinchi tafsirga o'tsak. Ikkinchi tafsir nima deyishdi? Bir molni naqdga 10 so'mga sotaman, nasiyaga bo'lsa 12 so'mga sotaman deb aytishlikni o'zi mana shu hadisga daxil bo'ladi. Agarki ikkala narxdan birini tayin qilsa ham deyishdi. Lekin bu qaul bu söz zayıf söz deyişken ulamalar. Bu söz zayıf söz. Çünkü ikkalasidan birini tayin qilsangiz, bir savdoda ikki savdo değil miydi? İkkalasidan biri aniq tayin qilingan bo'lyapti. Bu hadisga tushmaydi deyishadi. Agar ki şu boshdan bosh ikki xil narxni aytishligi bir savdoda ikki savdoga amalga oshyapti bunda deydigan bo'lsak, unda har qanday savdoda savdolashishni man qilishimiz kerak bo'ladi. Chunki aksar savdolarda nima qilinadi? Savdolashiladi. Masalan, sotayotgan odam 100 so'm deydi. Xaridor masalan 60 ga bering deyish mumkin. Yo, mayli 80 ga ol deydi.
Ya bo'pti, ko'nmasa 75 beraman dedi. Hozir bu yerda bitta narx emas, nechta narx aytilib ketdi? 3 4 ta narx aytilib ketdi. 100 deyildi, keyin 90, keyin 80 ga tushildi. Agarki savdolashgan paytida aytilgan narxni bo'ldi bu bir savdoda ikkita savdo bo'lyapti deb qo'ysak, ya'ni aksar savdolarni man qilishimizga to'g'ri keladi, chunki har qanday savdoda g'oliban nima bo'ladi? Savdolashiladi, bir qancha narx aytiladi. Keyin oxiri bitta narxga to'xtalinadi. Demak, mabodo kishi tovarini sotayotib naqdga olsang, mana 10 so'm. Nasiyaga olsang 12 so'm desa, bu joiz. Modomki ikkalasidan birini tanlasa. Ulamolar aytishadiki, hatto mana bu mashinani naqdga olsang 10 ming. Nasiyaga 1 yilga deb olsang 12 ming. Agar 2 yilga deb olsang 14 ming desa bo'laveradi deyishgan. Ya'ni muddat oshgan sari mablag'ni oshishligi ham joiz deyishgan. Lekin sharti muayyan bir narxni tanlash kerak. Naqdga yo 10 mingga olaman, yo 1 yilda to'lash sharti bilan 12 ga olaman, yo 2 yilda to'lash sharti bilan 14 ga olaman deb aniq birini tanlaydi. Mabodo bir kishi kelib, birini tanladi deylik. Men 1 yilda beraman, 12 qilib beraman dedi. 2-yilga yilga o'tib ketsa-chi, bera olmay qolib, unda 2 yillikni narxini 14 ni berasan desa endir bo'lib oladi. Lekin boshdan bosh 2 yilga 14 ga olaman desa hech qanday muammo yo'q edi. Lekin 1 yilga 12 ga olaman deb turib, kechikkanligi uchun endi 2 yillik narxini berasan, 14 qilib berasan desa, bu endi ribo bo'ladi. Chunki zimmada 12 ming sobit bo'ldi. Zimmada sobit bo'lgan qarzni kechiktirish evaziga qarzga ziyoda qo'shishlik bu nima hisoblanadi? Ayni ribo hisoblanadi. Xo'p, 3-chi tafsirga keladigan bo'lsak, demak, 2-chi tafsir zaif. Xo'p, 3-chida hadisda aytilgan 3-chi tafsir nima dedik? Bir bitimda boshqa bitimni shart qilish. Masalan, hovlimni sotaman, lekin shartim sen ham hovlingni sotasan yoki mashinangni sotasan yoki aytishgan bi'tuka dari bikaza ala an tuzawwijani ibnatak desa. Bo'pti, hovlimni sotaman, lekin qizingni berasan desa. Ya'ni bay bitimida nikoh bitimini nima qilyapti? Shart qilyapti. Farqi yo'q, bu yerda muayyan bir bitimda boshqa bitimni shart qo'yish deyshadi. U bitim savdo bo'ladimi? Yoki ijara bo'ladimi, nikoh bo'ladimi, farqi yo'q deyishadi. Demak, bir bitimda boshqa bitimni shart qilib bo'lmaydi deyishgan. Ya'ni jumhur ulamolar uni man qilishgan. Bir bitimda ikkinchi bir bitimni shart qo'yish joiz emas deyishgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir savdoda ikki savdoni amalga oshirishni qaytardi degan hadisga mana shu surat ham daxil bo'ladi deyishgan. Nimaga? Chunki uyimni sotaman deyapti, bu bir savdo. Lekin uyini sotishligida nimani shart qilyapti? Sen ham mashinangni menga sotasan yoki uyingni menga sotasan deb turib bir savdoni oxiriga yetkazish uchun boshqa savdoni shart qilib qo'yyapti. Demak, bir savdoda ikki savdo amalga oshyapti deydi. Bu joiz emas deyishadi. Lekin bu 3-chi tafsir ulamolarning orasida ittifoq qilingan tafsir emas. Aksar ulamolar joiz emas dedik, shu hadis ostiga daxil bo'ladi deyishgan. Lekin ba'zi ulamolar bir aqtda ikkinchi bir aqtni yoki bir bitimda boshqa bir bitimni shart qilishlik joiz bu hadisga daxil emas deyishadi. Illo qachon man qilinadi? Agar ikkita bitimni bir bitimda jamlashlikdan harom narsaga tushib qolish yoki Alloh subhanahu va taolo harom qilgan narsaga bir hilaga yo'l ochish yoki harom o'sha harom qilingan narsaga hila yo'li bilan yetishish maqsad qilgan bo'lsagina man qilinadi. Bo'lmasa aslida joiz deyishadi. Endi bunga ba'zi misollarni zikr qilib o'tamiz inshaalloh. Jumhur ulamolar bay'atayn fi bay'a bir savdoda ikki savdoni amalga oshirishni mana shu 3-chi tafsir bilan tafsir qildi dedik. Ya'ni uyimni sotaman, sharti sen ham uyingni menga sotasan desa bu berilgan tafsirga bildiriladigan e'tirozlardan biri hadis oxiriga to'g'ri kelmayapti deyishadi. Falahu aw kasuhuma aw ar-riba deyildi hadisda. Ya'ni kim bir savdoda ikki savdoni amalga oshirsa, unga uni ozi bo'ladi. Ozrog'ini oladi, shu ikkita bayni ozrog'ini oladi yoki riboga tushadi degan joyga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni bu yerda hadisni oxiridan tushunamizki, ikkita aqd, ikkita bitim jamlanyapti, biri yuqori narx, biri oz narx. Shuni ozrog'ini yo ozrog'ini oladi deyilyapti, agar ko'prog'ini olaman desa riboga tushadi deyilyapti. Bu yerda uyimni sotaman, shartim sen ham uyingni menga sotasan degan narsada oz ko'p degan narsa yo'q bu yerda. Ehtimol masalan ikkala taraf ham nimani bir xil narxda kelishgan bo'lishi mumkin yoki birini oz birini ko'p qilib, xullas bu yerda ikkalasidan birini oladi yoki riboga tushadi degan hadisni oxiriga bu tafsir tushmaydi. Tushunarlimi? Xo'p.
to'rtinchi tafsirga keladigan bo'lsak, hadisdan maqsad ina savdosi deyishgan. Buni Ibn al-Qayyim rahmahulloh, Ibn Taymiyya rahmahullohlar mana shu so'zni ixtiyor qilganlar. Bir savdoda ikki savdoga amal oshirishdan qaytardi degani ina savdosidan qaytardi. Chunki ina savdosida ikkita savdo bor deyishadi. Ya'ni mashinamni 100 mingga sotaman deydi, bu bir savdo. Va shu mashinaning o'zini shartim deydi, menga 80 mingga naqd sotasan deydi. Bu ikkinchi savdo. Bir mashinaning ustida ikki marta savdo qilinyapti. Bir marta nasiyaga sotilyapti, keyin shu mashinaning o'zi naqdga sotib olinyapti. Xo'p, ikkita savdo jamlanyapti, qarang. Hadisning oxiri nima dedi? Falahu awkasuhuma dedi. Unga ikki savdodan ozrog'i bo'ladi. Falahu awkasuhuma, ikki savdodan ozrog'i bo'ladi yoki ribo bo'ladi dedi. Demak, o'sha mashinasini 100 mingga nasiyaga sotib turib, keyin naqd 80 mingga sotib olgan kishi go'yoki 80 ming pulini berib 100 ming qaytib olmoqchi. Falahu awkasuhuma degani shu ozrog'ini oladi, shu 80 mingni oladi. Shunda haromga tushmaydi. Avr riba yoki 100 mingni olaman desa riboga tushadi. Demak, hadisning oxiriga mos keladigani ina savdosidan boshqasi bo'lishi mumkin emas dedi Ibn al-Qayyim rahimahulloh. Ya'ni boshqa tafsirlar bu hadisning oxirida aytilgan iboraga tushmaydi dedi. Haqiqatda olib qarasangiz, hadisning oxiriga tushadigani mana shu ina ko'rinish. Ina ko'rinish. Demak, ina savdosida ikkita savdo bo'lyapti. Shu 100 mingga nasiyaga sotib turib 80 mingga naqd olaman desa, bo'ldi 80 mingni olsin deyishadi. Ammo 100 ming qilib olaman desa, riboga tushadi. Shunda boshqacha ibora bilan aytganda bergan pulini qaytib olsin deymiz. Chunki bu yerda o'zi aslo pul so'rab kelgan odam, unga mashina kerak emas. To'g'ridan to'g'ri 80 mingni berib 100 ming qaytarasan desa ribo bo'ladi. Shu riboga tushmaslik uchun, ochiq riboga tushmaslik uchun mashinam bor dedi, mashinamni 100 mingga sotaman nasiyaga dedi. Pul kerak bo'lgan odam o'z mashinasini olyapti zohirda. Keyin shu mashinani o'zini endi menga 80 mingga naqdga sotdi dedi. Mashinani qo'ldan chiqib qaytib qo'lga kirib keldi. Ayni sotgan mashinasi qo'ldan chiqib qaytib qo'lga kirib keldi-dagin naqd qo'liga qancha ushlatdi? 80 ming ushlatdi. Endi 1 yildan keyin yoki o'sha kelishilgan paytda 100 ming qilib olib kelib beradi. Shu hadis falahu awkasuhuma shuni ozini oladi, ikkita narxni ozini oladi yoki riboga tushadi. 100 ming olaman desa riboga tushadi deyapti dedi. Lekin Ibn Qayyim rahimahulloh aytgan tafsirga bir qancha e'tiroz bildirishgan. Birinchi e'tiroz Abu Daud rahimahullohning rivoyatida kelgan ziyoda zaif deyishadi. Falahu awkasuma aw ar-riba degan ziyoda bu zaif deyishgan. Aksar ulamolar zaif deyishgan, ba'zi ulamolar hasan deyishgan. Mayli, mabodo zaif emas, hasan degan taqdirimizda ham ikkinchi e'tiroz bu tafsirni Ibn al-Qayyim rahimahullohgacha boshqa bir salaf ulamolar aytmagan deyishadi. Shu hadisdan maqsad ayna savdosi bo'lganda, ya'ni bu tafsir butun ummatga g'oyib bo'lib turib, kelib Ibn Qayyim rahimahulloh davrida zohir bo'lgan bo'lishi mumkin emas deyishadi. Shunga ko'ra ba'zi ulamolar haqiqatda bir savdoda ikki savdoni amalga oshirishdan qaytarilgan hadisning ma'nosini tayin qilishlik juda ham mushkul deyishgan. Chunki ochiq bir nima yo'q, ochiq bir tafsir yo'q. Endi shu tafsirlarning eng kuchlirog'i o'sha birinchi aytilgan tafsir. Tovarni naqdga, masalan, bir tovarni naqdga 10 ga sotaman, nasiyaga bo'lsa 12 ga sotaman deb tayin qilmasdan ajrab ketishlik. Bu Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan kelgan dedik. Ha? Yana Ibn Sirin rahimahulloh va boshqa ulamolardan kelgan dedik. Sahobalardan va tobiinlardan kelganligi uchun mana shu ma'no yaqinroq deymiz. Ibn Qayyim rahimahullohni aytgan ma'nosi ham iroda qilingan bo'lishi mumkin deymiz. Ya'ni hadis ochiq muayyan bir tafsirni tayin qilinmadi hadisda. Demak, ba'zi ulamolar aytgandek, hadisdan maqsad bir savdoda ikki savdoni jamlanishligi yoki bir bitimda ikki bitimni jamlanishligi ko'zda tutilgan. Qachon? Agar harom narsaga olib borsa deymiz, deyishgan. Shunda avvalgi tafsirni ham aytsak bo'ladi, Ibn al-Qayyim rahimahulloh aytgan tafsirni ham iroda qilingan desak bo'laveradi. Tushunarlimi? Demak, hadisdan maqsad bir bitimda ikkita bitimni jamlash joiz emas. Agar jamlashlik nimaga olib borsa, harom ishga tushishga olib boradigan bo'lsa. Bunga bir qancha surat kirib ketishligi mumkin deymiz. Bir qancha surat kirib ketishligi mumkin agar harom narsaga olib borsa. Tushunarlimi? Shunga ko'ra aytamizki, bir savdoda ikki savdoni amalga oshirishlik
man qilinadi agar undan bir harom ishga tushishlik kelib chiqsa deymiz. Buni misollaridan biri igna savdosi dedik. Chunki bunda riboga hila bor. Ikkinchi misoli masalan, bir kishi o'zini eski oltinini sotmoqchi. Eski oltinini sotmoqchi. Shu oltinini olib borib zargarga berib, o'rniga yangi oltin olsa, degan oradagi farqni to'laydigan bo'lsa, bu nima hisoblanadi? Riba hisoblanadi. Xosatan vazni bir xil bo'lib turib, ya'ni ustiga yana qo'shimcha qo'shib beradigan bo'lsa, bu riba bo'ladi. Endi shuni aytsaki, to'g'ridan to'g'ri oltinga oltin almashtirmasdan, shuni pulga sotaman desa, keyin puliga boshqa oltin olsangiz bo'laveradi. Ya'ni eski oltinni pulga sotib, pulni qo'lingizga olgandan keyin ustiga qo'shib turib, masalan, xohlagan o'ziga yoqqan boshqa oltinni olaverasiz. Lekin do'kon egasi shart qo'ysaki, bo'pti, seni eski oltiningni olaman, lekin shartim yangi oltinni mendan olasan desa. Demak, qarang, bir bitimda ikkinchi bitimni nima qilyapti? Shart qilyapti. Bir bitimda ikkita ikkinchi bitimni shart qilyapti. Bu nima deymiz? Joiz emas deymiz, chunki bu nimaga olib boradi? Boy aytganimizdek, harom narsaga tushishga olib boradi. Go'yoki eski oltinga yangi oltinni oraga pul berib, ziyodasi bilan almashtirishga olib boradi. Yoki shuni misollardan biri savdo bitimi bilan qarz bitimini bir vaqt o'zida jamlanishi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dedilar: "La yahillu salafun va bay". Bir vaqt o'zida ham qarz, ham savdo joiz emas deganlar, halol emas deganlar. Ya'ni birovga masalan qarz berib turing deb bordingiz, bo'pti, qarz beraman, shartim qo'lingdagi telefon yoqib qoldi, shuni menga sotasan dedi. Yo, qarz berib turganligi uchun o'sha telefon bozorda mabodo 1000 riyol bo'lsa, 800 ga ber desam hozir beraveradi. Nimaga? Yoki 900 ga ber desam berishga majbur bo'ladi, chunki bu qarz berib turibdi. Demak, bir vaqt o'zida ham qarz, ham nimani jamlanishlik yoki qarz bitimida savdoni shart qilishlik bu joiz emas, chunki bu nimaga olib boryapti? Haromga olib boryapti deymiz. Yana buni ko'rinishlardan biri sarroflikda savdoni shart qilish. Sarroflikda savdoni shart qilish. 100 riyalni mayda kerak bo'lib qoldi sizga. 100 riyalga mayda kerak bo'lib qoldi. Shu maydala ber deb aytishingiz bu sarroflikmi? Sarroflik. Do'konga kirib maydala bering desangiz, yo'q, bir narsa olsangina maydala beraman desa. Demak, sarroflikda nimani shart qilyapti? Savdoni shart qilyapti. Bu ikkita bitimni jamlanishligi, endi haromga olib borganligi uchun joiz emas deymiz. Qanday haromga olib boryapti? Aytish mumkinki, masalan, xo'p, 5 riyollik narsa olsangiz, 100 riyol berib, sizga 95 qaytarsa, u 5 riyol baribir o'zi narxi ko'p desangiz, yo'q, u 5 riyollik narsani 3 riyolga olgan masalan, yoki 2 riyolga olib turib ustiga qo'yib sotyapti. Demak, go'yoki sizga 100 riyolga qancha berayotgandek bo'ladi? 97 yoki 98 riyol berayotgandek bo'ladi. Chunki ustiga qo'ygan foydadan foydalanib qolyapti-da. Shuning uchun bu yerda bir bitimda ikkinchi bitim shart qilinyapti va bu jamlanishlikda ikkita bitim jamlanishligi nimaga olib boryapti? Haromga olib boryotganligi uchun joiz emas deymiz degan. Tushunarlimi? Va yana buni suratlardan biri hozirgi zamonamizda keng tarqagan muomalalardan biri egalik bilan yakunlovchi ijara. Egalik bilan yakunlanuvchi ijara. Ya'ni bir vaqt o'zida bir tovarda nima jamlanyapti? Masalan, mashinani masalan ijaraga beraman dedi falon muddatga. Shu ijarani pulini to'lab bo'lishingiz bilan mashinaga ega bo'lasiz dedi. Bir mashinada nima jamlan bir vaqt o'zida bir tovarning ustida ham savdo jamlanyapti, savdo bitimi ham ijara bitimi jamlanyapti va bu jamlanishlikdan shariat harom qilgan narsaga tushishlik bor. Shuning uchun bu ham man qilinadi. Inshaalloh bu savdoni turini kengroq alohida darsda bayon qilamiz. Toyinki joiz bo'lgan, nojoiz bo'lgan suratlarni bilib olishligimiz uchun. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.